psoriaz kasalligi bu terida har xil pushti rangli qipqismon toshmalar bilan kechadigan kasallik hisoblanadi. Bu kasallikni avtoimmun kasallik deb nomlanadi. Ko'pincha inson terisining tagidagi keratinotitlarni, ya'ni terini hosil qiluvchi hujayralarni tez ko'payish natijasida terini ustidagi qipqilanishni kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Ko'pincha uni toshmasiga qaraganimizda terini tashqi yuzasida, tirsaklarda, tizzalarning oldi qismida va bilaklarda bo'ladi. Og'ir holatlarda esa tananing hamma qismida bu kuzatilishi mumkin bo'ladi. Asosan xurujiga nimalar sabab bo'ladi? Kasallikning xurujiga tashqi omillardan issiq havo, sovuq havo, har xil allergiyalar, ba'zi dorilarning nojo'ya ta'siri, har xil ruhiy va jismoniy stresslar sabab bo'lishi mumkin. Undan tashqari, inson tanasidagi har xil infeksiyalar, stafilokokklar, streptokokklar bilan og'rish ham yuqoridagi kasallikning xurujini keltirib chiqarishi mumkin bo'ladi. Har xil virusli kasalliklar, yuqori nafas yo'llari kasalliklari ham yuqoridagi teri toshmalarining ko'payishiga olib kelishi mumkin. Tashqi omillardan issiq havo, oftob nuri, homiladorlik bu toshmalarni kamayishiga sabab bo'lishi mumkin. Oxirgi izlanishlar shuni ko'rsatadiki, psoriaz toshmalarining ko'payishiga inson stressga tushishi sabab bo'lishi aniqlangan. Psoriaz kasallikni genetik moyilligi ham aniqlangan. Oxirgi paytda aynan psoriaz bilan og'rigan bemorlarda aynan psoriazga moyillik geni aniqlangan. Shu tufayli aynan shu kasallik uchraydigan oilalarni ichida ko'proq kuzatilishi aniqlangan. Psoriazni avtoimmun kasallik deb nomladik. Avtoimmun kasallik bo'lishining sababi terini dermis qavatida joylashgan keratinotitlarga inson immun tizimi tarafidan hujum qilinib, hujumni T hujayralari amalga oshiradi va u yerdagi keratinotitlarni bunga qarshi reaktiv tez ko'payishiga sabab bo'ladi. Ya'ni ko'p bo'linishni boshlaydi va natijada terining tagida pushti, och pushti rang qipqilanuvchi kepaksimon toshmalar hosil bo'ladi. Aksariyat toshmalarni joylashgan joyi tirsak va tizzalarning tashqi yuzasida kuzatiladi. Nazarda tutilik toshmalar quruq bo'ladi, och pushti rangda va usti qipqilanadi. Psoriazni og'ir formalarda inson tanasi bo'ylab toshmalarni kuzatishimiz mumkin bo'ladi va og'ir formalarda bo'g'imlarni zararlanishini ham kuzatishimiz mumkin. Shu tufayli albatta psoriaz sizda aniqlangan zahoti doktorga murojaat qiling va doktor kasallikni zo'rayishini oldini oluvchi yallig'lanishga qarshi dori vositalarini beradi. Qaysi dorilardan qo'llaniladi? Ko'pincha yallig'lanishga qarshi va immun tizimiga ta'sir qiladigan dori vositalaridan foydalaniladi. Yallig'lanishga qarshi va immun tizimiga dori vositalari berilgan zahoti yuqorida aytganimizdek inson immun tizimidan keratinotitlarga ta'sir qilayotgan hujayralar nima qilinadi? Tinchlantiriladi va sizda toshmalarning ehtimoli va miqdori kamayib boradi. Bundan tashqari, yuqorida aytganimizdek har xil nurlar orqali yoki har xil kremlar orqali yoki oftobda toblanish orqali ham yuqoridagi toshmalarning kamayishiga erishishimiz mumkin bo'ladi. Agar sizda psoriazni faqat teri bilan cheklangan formasi bo'ladigan bo'lsa, siz albatta dermatolog, ya'ni teri doktori nazoratida bo'lishingiz kerak bo'ladi. Agar psoriaz sizda bo'g'imlarni zararlashni boshlagan bo'lsa, unda albatta siz reumatolog nazoratida bo'lishingiz kerak. Bundan tashqari, psoriazni ba'zi holatlarda ko'zlarni zararlash kuzatiladi. Bunda albatta ko'z doktoriga borib ko'rinish kerak. Agarda doktor birlamchi bergan davolardan natija bo'lmasa yoki sizdagi toshmalarni yoki bo'g'imdagi muammolar to'liqligicha yo'qolmasa, siz doktoringizdan biologik immun tizimiga ta'sir qiluvchi yallig'lanishga qarshi vositalardan so'rashingiz mumkin. Bu vositalar oxirgi 10 yil davomida yana ham ommalashib, hozir bu dori vositalari tufayli psoriazni teri formasini ham, bug'im formasini ham muvaffaqiyatli remissiyaga, ya'ni uxlash davriga o'tkazish imkoniyatiga egamiz. Bu dori vositalarini albatta doktoringizdan so'rab, sizga bu dori vositalaridan foydalanish ayni vaqtda kerakmi yoki yo'qmi maslahatlashishingiz mumkin. Bu kasallikda vitamin D-lardan, vitamin A-dan, vitamin A-ni og'izdan qo'llanish mumkin. Vitamin A saqlovchi kremlardan surtishimiz mumkin bo'ladi. Ultrabinafsha nurlardan foydalanish ham samara beradi.